Хазарас тумани Хорозм viloyatining sharqiy chegarasi hisoblanadi. Tuman tarkibidagi Pitnak shahri so'nggi yillarda o'zgacha qiyofa kasb etmoqda. GM O'zbekiston aksiyadorlik jamiyati Xorazm viloyati filiali Xorazm avto zavodi hududning sanoat mo'jizalaridan biri bo'ldi. Avtomobil zavodida 1700 nafardan ortiq ishchi xodimlar faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, shundan 85% dan ziyodini yoshlar tashkil qiladi. Ular Asaka shahridagi avtomobil ishlab chiqarish zavodida hamda Indoneziya va Janubiy Koreya respublikalarida o'z malakalarini oshirib kelishgan. Bu zavodning qurilishi bilan atrofdagi mana Pitnak shahri Xazaras tumanida infratuzilma obyektlari rivojlandi. Sanoat kirib keldi va mana shu yerda xizmat ko'rsatish sohalari rivojlandi. Va yana bundan tashqari zavodning yonida bizlarga bitlovchi qismlarni yetkazib beradigan 5 ta qo'shma korxona va 8 ta tadbirkorlik subyektlari ham ish boshladi. Bularning o'zida ham yana 600 dan ortiq yoshlar ish bilan ta'minlandi. Biz korxonaning bo'yoqlar sexiga kirib keldik. Bu yerda xizmat qilayotgan mutaxassislar 2018 yil boshidanoq yangi g'oyalari, loyihalari, ishlanmalari bilan yanada faolroq bo'lishmoqda. Korxonaning ishlab chiqarish texnologiyalari bo'linmasi boshlig'i Ilhom Qalandarov bu yerda chilangarlikdan o'z ishini boshlagan. Ilhom Janubiy Koreyaning Bupyong avtomobil ishlab chiqarish zavodida hamda Tailand shahrining General Motors Rayong avtomobil zavodida bilim va tajribalarini oshirib, hozirda tajribali muhandisga aylandi. Shu yilning yanvar oyida bo'yoqlash sexining suvni filtrlab beruvchi uskunasiga yangi teplobinnik, ya'ni suvni isitib beruvchi jihozini modernizatsiya qilgan holda o'rnatdik. Bu jihozni o'rnatishimizdan biz bir yiliga 500 million so'mlik import tovarlarini iqtisod qilishga erishdik. Kelgusidagi rejalarim bo'yoqlash sexini yanada takomillashtirish, robototexnika jihozlarini o'rnatish evaziga sifat va samaradorlikka erishish. Ulug'bek Matmurodov muhandis-texnolog. U xizmat qilayotgan payvandlash sexida Damas avtomashinasi kuzovining SO2 yordamida payvandlash texnologiyasi o'zgartirildi. Yaqinda ushbu sexda uning izlanishlari samarasi yana bir texnologiya ishlab chiqarishga joriy qilindi. Payvandlash sexida kuzovni SO2 yordamida payvandlash jarayoni texnologiyasi o'zgartirildi. Ya'ni bu texnologiya kontaktli payvandlash texnologiyasi bilan amalga oshirildi. Bu orqali biz korxonamizni ya'ni yiliga 150 million so'm iqtisod qilindi. Hamda yuqori sifat ko'tarishcha, hamda ishchi xodimlarga qulay, xavfsiz va ekologik tomonidan ish sharoiti yaratildi. Birgina 2017 yilning o'zida 250 nafardan oshiq kollej bitiruvchilari bu yerda ishga qabul qilindilar. Hozir ana shunday yoshlardan biri bilan suhbatlashamiz. Shu korxonada oddiy chilangar ishchi bo'lib ishlayman. Albatta bundan 4 yil oldin Xazaras tuman Pitnak shahri transport kollejidan bu korxonaga amaliyot o'tish uchun keluvdim. Bu korxonani ish jarayoni, shart-sharoitlari menda katta taassurot uyg'otdi. Toshkentdagi Turin Politexnika universitetini bitiruvchilarini ham biz ishga taklif qilyapmiz. Bu bilan birinchidan mana shu eski jihozlarning o'rniga yangi tejamkor, energiya tejamkor jihozlarni ishlatishni ular taklif beryapti. Buni evaziga milliard so'm iqtisod qilinyapti. Ana shunday yigitlardan biri Shavkat Saidnazarov. U hozirda ushbu korxonada muhandislik mahsulotlari bo'linmasida injener-konstruktor lavozimida ishlab keladi. Shavkat bugungi kunda hamkasblar bilan bir nechta yangi loyihalar va yangi modellar ustida izlanmoqda. Xaridorlarimiz talablarini o'rgangan holda imkoniyatlarimizdan kelib chiqib, o'zimiz ishlab chiqarayotgan avtomobillarimizni modifikatsiya qilish bo'yicha ishlar olib bormoqdamiz. Hozirda yurtimizda ishlab chiqarishni mahalliylashtirish, import hajmini kamaytirib, eksportni oshirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Xazaras erkin iqtisodiy zonasining hududda tashkil etilishi ham tadbirkorlar uchun juda katta imtiyozlarni yaratdi. Ushbu korxonaga Damas va Laba avtomobillari uchun 63 ta mahalliy korxonalar 500 turdagi budlovchi qismlarni yetkazib beradi. Zavodda ta'minotchilar sifati bo'linmasi boshlig'i bo'lib ishlayotgan Qalandar Safayev mahalliy tadbirkorlar bilan yo'lga qo'yilgan yaqinda hamkorlikning samaralari haqida ma'lumotlarni keltiradi. O'tgan yil oldimizga 35 ta detalni mahalliylashtirish planini qo'yganmiz. O'sha planga 100% biz erishib bildik. Buning natijasida biz 1,5 million dollar atrofida iqtisod qilib oldik. Mana hozirgina yig'uv jarayoni tugallanib, tayyor bo'lgan Damas avtomashinasiga chiqamiz. Avtomashina saloni juda ham chiroyli, boshqarish uchun qulay va barcha sharoitlarga ega ekan. Damas avtomashinasi bizga juda ham yoqdi.
Siz mana O'zbekiston yoshlar ittifoqi korxona boshlang'ich tashkiloti yetakchisi sifatida faoliyat olib boryapsiz. Yoshlar haqida, mana shu korxonada ishlayotgan, ularning bir ishlab chiqarishga joriy qilayotgan yangiliklari, loyihalari haqida fikrlaringiz bilan o'rtoqlashsiz. 2017-yilda sentyabr oyida boshlang'ich tashkilot tashkil qilganmiz korxonamizda. Bizlarda yoshlarimizdan 2017-yilda Hindiston, Xitoy kabi davlatlarga borib kalibrator darajasiga yetishib, kalibratsiya jarayonlarida qatnashib keldi. Undan tashqari, har yili 20-30 nafargacha bo'lgan yoshlarimiz Koreya Respublikasiga xizmat safariga malaka oshirish maqsadida jo'natiladi va ular o'zlari o'rganib kelgan innovatsion g'oyalarni o'zlarimizni korxonada tadbiq qilish ishlarida faol qatnashadi. Bundan tashqari, bizning yoshlarimiz ham o'zini bilimlarini faqat ulardan o'rganmasdan, ular xorijlik yoshlarga, o'zining tengdoshlariga ham o'rgatib kelishmoqda. Mashina sozlik sohasida biz o'zlarimiz ko'pchilik davlatlar bilan, chet davlatlar bilan yaxshi hamkorlik o'rnatilgan. Korxonamizda faoliyat olib borayotgan yoshlar bilan bitta gaplashsangiz, o'zingiz bilasiz-da, ularni 100% desam noto'g'ri bo'lar-u, lekin 99% xorijiy tillarni hammasi biladi. Xorazm avto zavodining viloyatning eng chekka hududida ish boshlashi xorazmlik yoshlarga bo'lgan juda katta ishonch va imkoniyatdir. Qisqa muddatlarda korxona yoshlari erishayotgan yutuqlar e'tirof etishga arziydigan jihatlar esa juda ko'p. 2016-yilda GM zavodlari ichida dunyodagi xodimlarni jalb qilish bo'yicha mana shu bizning Xorazm viloyat filiali birinchi o'rinni egalladi. Undan tashqari 2017-yilda respublikamizda eng yaxshi zavod nominatsiyasi ishchilarga yaratilgan sharoitlar bo'yicha eng yaxshi zavod nominatsiyasini qo'lga kiritdik. Va asosiysi, mana shu 2017-yil noyabr oyida O'zbekistondagi mashina ishlab chiqaruvchi zavodlar ichida birinchi bo'lib BIQ3 sifat sertifikatiga erishdik. Bu albatta yuqori ko'rsatkich. Bugungi kunda nafaqat katta shaharlarda, balki eng chekka tumanlar, qishloqlarda ham xalqimiz uchun munosib ish va turmush sharoitlari o'ziga xos infratuzilmalar yaratilmoqda. Buning uchun albatta ana shu hududlarning sanoat salohiyatini rivojlantirishga, yoshlar tadbirkorlik subyektlariga qulay muhit, sharoitlar yaratishga alohida e'tibor qaratilyapti. Buni biz 1700 nafardan oshiq yoshlar ish bilan ta'minlangan GM O'zbekiston aksiyadorlik jamiyati Xorazm viloyati filiali, Xorazm avto zavodi kabi yirik korxonalarning hamda mahalliy yoshlarning mahoratli mehnati bilan ishlab chiqarilayotgan avtomobillar misolida ham ko'rishimiz mumkin.